ГРВМ Bugungi ГРВМ ni Sitorxo'ja montaj qilib beradi. Okay, let's go. Boshlandimi? Boshlandi. Ура! Ура! Свет o'chirsangizmi? Chiqib qolibdi o'rtoqlar. O'chirdim, нормальный mi? Увлажнение ga bugun mana bu krem ishlatamiz. Xuddi har doim boshqa krem ishlatayotgandek gapirmagin, Aziza. Okay. Makiyajdan oldin увлажнять qilishlar kerak. La la la. So'kmadim-u. Helikopter, helikopter ovozini qo'yib yuboring, chetga Sitor. Qo'ymagan bo'lsangiz. Короче, mani hayotimga интрижка kerak ekanda. O'rtoqlar, qanaqadir интрижка paydo bo'lsa, men сразу gullab ketaman, yashnab ketaman. Bir xil payt gapiraman, gapiraman, gapiraman-da, keyin nafasim yetishmay qoladi. Keyin где-то 1-2 minut jim o'tiraman. Shh. Keyingisi mana bu krem. Лайк, подписка, комментарий. Shunaqa qilamiz deb o'ylayotganmidinglar? Mana bunaqa qilamiz, mana bunaqa qilamiz. Oyna poyna qo'yib olsam bo'lar ekan, a? So'kkalarimni qo'ymang, Sitora. Блин. Vau. Vau. Mamun bilan man bu kremni сочетания si. Bu kremni surayotganimga ham helikopter qilamizmi, Sitor? Huh? Qilamizmi? Huh? Qarang, agar meni aldab helikopter qo'ymasangiz. Bizada mana shuncha qolib ketdi. Nima qilamiz? Nonga surib yeymizmi? Ay, iloji bo'lsa xalaqit bermay tursang, menga hech qatimga tegib ketmasang, okey? 2,000 years later. Nice. Nice. Так, o'rtoqlar, endi biza румяна suramiz. Mana bu тушь suramiz, chunki bu Я прелесть, я ангел. Срочно labimizni bo'yamasak bo'lmaydi, o'rtoqlar. Endi labimizni bo'yaymiz. Yomon emas, yomon emas. Sal tekshiroq. Kim молодец. Bizani легендарный хайлайтер imizga o'rin keldi, o'rtoqlar. Tush. Хайлайтер ko'proq ko'rinishi uchun хайлайтер ko'proq suraman. Логично, логично. Подводка surmoqchi edim. Ishlatgan narsalar uchta to'rtta narsalar. Ketu, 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 ketu. Короче, bu ham bitta protsedura edi. O'rtoqlar, mayli. Shunaqa qilib 30 minutli videomiz ham Sitorxo'ja uchun tayyor. Umid qilamanki, montaj zo'r chiqadi. Tush. Go'zallarim va ularni yigitchalari esa menga лайк, подписка, hamma narsani bosib tashlanglar. Xo'p, sizlarni yaxshi ko'raman. Aziza.